assalomu alaykum qadrli sport uz saytining kuzatuvchilari bugun sizlarga hafta voqeliklari deb nomlangan ko'rsatuvimizning navbatdagi sonini havola qilamiz siz unda o'zbek va xorij futbolga oid haftaning eng muhim xabar va yangiliklari bilan tanishib borasiz dastlab o'zbek futboli haqida siz tayyor bo'lsangiz biz boshladik o'zbekistonlik fifa va ofk hakami sherzod qosimov kelishilgan o'yinlarda ishtirok etgani bois futboldan chetlatildi o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi ayollar futbolida ham ayrim futbolchi va mutaxassislarni ma'lum muddatga o'yindan tashqari holatda qoldirdi futbol sohasida korrupsion holatlarga chek qo'yish bo'yicha keng ko'lamli ishlar davom ettirilmoqda o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi futbol faoliyatini nazorat qilish maxsus inspeksiyasi o'zbekiston Superligasi va pro ligasi uchrashuvlarida korrupsion holatlar ya'ni bir qator futbol o'yinlarida uchrashuvga yoki uning natijasiga ta'sir o'tkazish maqsadida kelishuvlarda qatnashgan futbol hakamlarini aniqlash bo'yicha say harakatlarni davom ettirmoqda ufa etika qo'mitasining navbatdagi yig'ilishida fifa va ufak hakami sherzod qosimov bo'yicha aniqlangan holatlar ko'rib chiqildi qo'mita tomonidan sherzod qosimov ufa intizom kodeksiga asosan bir qator futbol bahslarida uchrashuvga yoki uning natijasiga ta'sir o'tkazish maqsadida kelishuvlarda qatnashgani uchun 3 uç yil muddatga futbol bilan bog'liq har qanday faoliyatdan chetlashtirish xususidagi qaror qabul qilindi bu haqda ufa matbuot xizmati xabar qildi mazkur qaror ufa tomonidan rasmiy tarzda e'lon qilingan kundan boshlab ya'ni 19 yanvardan kuchga kirdi shuningdek o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi futbol faoliyatini nazorat qilish bo'yicha maxsus komissiyasi tomonidan 2020 yil 5 oktyabrda kelishilgan o'yinlarda qatnashish totalizatorlik faoliyati bilan shug'ullanish bo'yicha ayollar futbol klublari vakillari bilan profilaktik suhbat o'tkazilganiga qaramasdan ayollar futbolda ushbu holat bilan shug'ullangan shaxslar aniqlandi futbol sohasida faoliyat yuritgan sobiq mutaxassislar hamda ushbu sohaga aloqador bo'lmagan shaxslar tomonidan guli navoiy navbahor namangan metallurg bekobod va bunyodkor toshkent ayollar futbol klubi vakillarining ko'rsatmalariga asosan ularga haq evaziga kelishilgan o'yinlarda qatnashish va totalizatorlik faoliyati bilan shug'ullanish bo'yicha taklif bilan chiqilganligi ma'lum bo'ldi o'rganishlar natijasida ayrim futbolchi va mutaxassislar yuqorida tilga olingan shaxslarning takliflariga rozilik bildirib o'ziga aytilgan noqonuniy vazifalarni bajarganligi ham fosh etildi ushbu holat yuzasidan ofa etika qo'mitasining yig'ilishi bo'lib o'tdi hamda ayrim futbolchi va mutaxassislar kelishilgan o'yinlarda qatnashganligi totalizatorlik faoliyati bilan shug'ullangan shaxslarga yordam berganligi uchun 1 yildan 5 yilgacha futbol bilan bog'liq har qanday faoliyatdan chetlashtirildi futzal muxlislari uchun ajoyib yangilik yurtimizga argentina terma jamoasi tashrif buyuradi jahon chempionlari toshkentda ikkita o'rtoqlik o'yini o'tkazadi o'zbekiston futzal terma jamoasi 28 yanvardan 4 fevralga qadar o'quv mashg'ulot yig'ini o'tkazadi bahodir ahmedov murabbiyligi ostidagi futzalchilarimiz yig'in, yigin davomida argentina vakillariga qarshi ikkita o'rtoqlik o'yinda maydonga tushadi ushbu bahslar 2 3 fevral kunlari toshkent shahrida bo'lib o'tadi amaldagi jahon chempioni hisoblangan argentina futzal jamoasi 18 kis kishilik tarkibi bilan 30 yanvar kuni toshkentga yetib keladi yigirmanchi yilning eng yaxshi ligalari reytingi e'lon qilindi shomurodov o'ynayotgan chempionat aplni ortda qoldirdi e'tiborga molik tomoni o'zbekiston Superligasi o'zbekiston terma jamoasidan kuchli ekan har holda statistika bilan shug'lanuvchilar shunday demoqda xalqaro futbol tarixi va statistikasi federatsiyasi 2020 yilning eng yaxshi ligalari reytingini tuzib chiqdi reytingdan 80 ta chempionat o'rin olgan federatsiya talqiniga ko'ra chempionatlar o'rinlarga ajratildi unga ko'ra italiya a seriyasi 14 yildan so'ng yana peshqadamga aylandi shomurodov o'ynayotgan liga APL ni ortda qoldirgani e'tiborga molik o'zbekiston Superligasi 2019 yil yakunlariga ko'ra 67 o'rinda qayd etilgandi 2020 yil esa 48 sakkizinchi pog'onani band etdi qiziq tomoni chempionatimiz terma jamoamizdan kuchli ekan terma jamoalarning dekabr oyidagi reytingida o'zbekiston milliy terma jamoasi 85 o'rinda qayd etilgandi Bu quyida xalqaro futbol tarixi va statistikasi federatsiyasi talqiniga ko'ra 2020 yilning eng yaxshi ligalari reytingi bilan tanishing jahon reytingi top 10. 1. italiya ikki angliya uch braziliya to'rt ispaniya besh germaniya olti portugaliya yetti fransiya sakkiz paragvay to'qqiz argentina o'n ekvador osiyo mintaqasi kuchli beshlik yigirmanchi o'rinda janubiy koreya o'ttiz bir saudiya arabistoni o'ttiz sakkiz yaponiya qirq uch xitoy qirq sakkiz o'zbekiston o'zbekistondan keyingi o'rinlarda ellik birinchi o'rinda eron ellik uch birlashgan arab amirliklari hamda ellik beshinchi pog'onada qatar chempionati o'rin olgan yil boshidan <imitation> beri tinmayotgan mavzu hali ham aktualligini yo'qotgani yo'q eldor shomurodov Juventusga transfer qilinadimi chenoa prezidenti bunga javob berdi italiya va rossiya futboli munosabatlari tobora mustahkamlanib bormoqda odatda rossiya chempionatidan kuchli beshlik jamoalariga futbolchi olinishi ham kuzatilmagan holat ekan hech kimga sir emas rossiya maydonlarida porlagan futbol yulduzlari yevropaning boshqa kuchli chempionatlarida ip esha olmagan vaziyatlar tarixda ko'p kub bo'lgani ko'pchilikka yaxshi ma'lum biroq kuchli beshlik tarkibiga kiruvchi italiya a seriyasi rossiya futbolida pishgan futbolchilarga ishonch bildira boshladi 2020 yilning avgustida yevropa chempionlar ligasi ishtirokchisi va a seriyada yuqori o'rinlar uchun kurashayotgan atalanta moskvaning lokomotivda yetakchi maqomda to'p tepgan aleksey miranchukni oldi jasur jaloliddinovning kumiri raqobat kuchli jamoada hali asosiy tarkibning muhim o'yinchisi hisoblanmasada holda dastlabki mavsumda yo'qolib qolayotgani yo'q alekseyning uchta gol urgani va ayrim o'yinlarda mahoratini ko'rsata olgani shundan dalolat biz uchun muhimi esa rostovning asosiy yetakchisiga aylangan eldor shomurodov pandemiya karantinidan keyin gol urishga qiynalib qolganiga qaramay xorij klublardan taklif oldi va rostovliklar Genova taklifini qabul qilib o'zbek hujumchisini genuega kuzatib qo'ydi italiya futboli o'zbek va rus futbolidan keskin farq qiladi qolaversa bundan 20 yil muqaddam ilyos zeytullayevning italiyada kutilgan darajada porlay olmagani achchiq tajriba sifatida yodimizda qolgani bois eldorning faoliyatidan xavotirga tushganlar ham ko'p bo'ldi qolaversa Genovada koronavirus tarqalib ketgani bois shomurodov jamoaga o'z vaqtida qo'shila olgani yo'q keyingi ikkita uchrashuvda o'zini ko'rsatmagani jarohat olgani jamoaning himoyaviy uslub qo'llashi kabi qator omillar xavotirimizni kuchaytirib yubordi shomurodov mehnatkashligi evaziga murakkab vaziyatni yengib o'tdi avvalgi murabbiy rolando maranga ham undan boshqaruvni qabul qilib olgan davide ballardiniga ham uning joyi asosiy tarkibda ekanini isbotladi qishki transferlar davrida Juventusning shomurodovga qiziqayotgani haqidagi xabar tarqaldi va ushbu mavzu hali ham tingani yo'q mavzu yuzasidan ko'pchilik o'z fikr va mulohazasini va taxminlarini bildirdi hatto uens sport direktori fabio Paratici ham diplomatik tarzda fikrini bayon qilib eldor masalasida aniq javobni aytmay gap mazmunini bujmal qilib qo'ya qoldi endi navbat janoba prezidenti enriko pratioziga keldi ke klub rahbari eldor shomurodov masalasida o'z pozitsiyasini va u qishda transfer qilinmasligini bildirdi men shomurodovni jamoada saqlab qolishga qaror qildim eldor jenova futbolchisi u safimizga yaqinda kelgan shaxsan men Juventusdan shomurodov borasida rasmiy taklif olmadim hozir jamoaning musobaqa jadvalidagi vaziyatdan kelib chiqib futbolchini boshqa jamoaga transfer qiladigan payt emas dedi de jenoa prezidenti xabaringiz bor 2020 yilning oktyabrda jeno tarkibiga qo'shilgan hujumchimiz hozirga qadar genue jamoasida jami 13 o'yinda maydonga tushib 2 ta gol urdi va 2 ta golli pasni amalga oshirdi aziz g'aniyv birlashgan arab amirliklari super qo'lga kiritdi hamyurtimiz legioner sifatidagi ilk sovriniga ega chiqdi bunday sovrinlar unda juda ko'plab bo'lishini tilab qolamiz o'tgan haftada birlashgan arab amirliklari super kubogi doirasida sharja va shabab alahli bahsi bo'lib o'tdi mezbonlar safida otabek shukurov to'liq harakat qildi mehmonlar tarkibida esa yana bir hamyurtimiz aziz g'aniyev to'p tepdi hal qiluvchi bellashuvda o'zbekcha derbi guvohiga aylandik murosasiz kechgan bellashuv taqdirini yagona gol hal qildi uchrashuvning asosiy vaqtiga hakam tomonidan qo'shib berilgan so'nggi daqiqalar o'tib borayotgan bir paytda dubayliklar jarima zarbasini o'yinga kiritish imkoniyatini qo'lga kiritdi Azg'aniyev standartni amalga oshirdi va legionerimiz uzatgan to'pni muhammad mazruk raqib darvozasiga yo'llab jamoasiga oltin medallarni taqdim etdi shu tariqa Azg'aniyev birlashgan arab amirliklaridagi ilk sovrinini qo'lga kiritdi ushbu haftada sodir bo'lgan eng muhim xabar va yangiliklar mana shulardan iborat edi sizlar bilan yana kelgusi sonda uchrashguncha deb qolamiz xayr omon bo'ling